Hurmatli ota-onalar va haydovchilar, hozir aytadigan ma'lumotlarimizga diqqat bilan quloq solishingizni so'raymiz. Joriy yilning 8 oy davomida viloyat hududida jami 546 ta yo'l transport hodisalari sodir etilgan. Ushbu hodisalarning 142 tasi voyaga yetmagan bolalar ishtirokida sodir etilgan. Afsuski, avtohalokatlar oqibatida 14 nafar bolalar halok bo'lgan. Bunday ayanchli avtohalokatlar ko'p hollarda ota-onalar tomonidan qatnov yo'llarida bolalarni nazoratsiz qoldirilishi, haydovchilarning esa yo'l qoidalarini mensimay yuqori tezlikda harakatlanish sababli sodir bo'lgan. E'tiborsizlik sababli bugun 14 nafar bolajonlarga boshqa tengdoshlari qatori maktabga chiqish nasib etmadi. Hurmatli hamyurtlar, xulosa qilaylik. Bundan buyon bolalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalari sodir bo'lmasligi uchun ularni yo'llarda asraylik. Aziz ota-onalar, farzandingizni maktabga kelib ketishini nazorat qiling. Ularga yo'l qoidalarini har kuni eslatib boring. Haydovchilardan esa piyodalarni hurmat qilishni, maktablar atrofida tezlikni me'yordan oshirmay harakatlanishni talab qilamiz. Yangi o'quv yilini ko'ngilsiz hodisalardan yiroqda o'tkazaylik. Yo'lingiz bexatar bo'lsin.